Assalamu alaikum, kadirli vatandaşlar. Slablan ma Rahmonov Rustam. Aziz vatandaşlar, bu seri Surxondaryolik millioner seriyasining navbatdagi qismi juda ham qiziq. Biz do'stlar 0 dan 1 million pul ishlashimiz kerak edi, lekin biz minusdamiz. Nimagaligini bilmoqchimisizlar? Qani bo'lmasam ketdik. Xullas do'stlar, nima uchun biz minusdamiz? Tushuntirib o'taman. Bundan oldingi seriyalarda biz 6230 rubl pulimiz bor edi. Undan keyin tandir go'shti reklama qildik, undan 3000 rubl pul topdik. Xullas, bizda 10000 dan ko'proq pul bor edi. Lekin mana shu do'stlar kvartirani operator Omadbekka nima desam bo'ladi, ijaraga oldik. 10000 rubl minus do'stlar. Aytib o'taman. Xo'sh, endi hammasini tushuntirmoqchiman. Qisqasi, operator deganda Omadbek, men Instagramga qo'ydim. Menga shu loyiha boshlamoqchiman. Menga yaxshi operator kerak deb Instagramga qo'ydim. Instagramga mana do'stlar kirib obuna bo'lib qo'yinglar. Shu Instagramdan ko'rib juda ham ko'p operatorlar men bilan bog'lanishdi, yonimga ham kelishdi. Hozir mana ko'rib turganam meni, ko'rib turgan bo'lsalar ham kerak. Lekin hammalar kelib faqat oylik haqida gapirdinglar. Nech pul menga oylik, nech pul bo'ladi degan gaplar juda ham ko'p bo'ldi, lekin aynan Omadbek kelib kelgan payti men tushuntirdim. Biz 0 dan 1 million pul ishlaymiz. O'sha ishlangan pulga siz ham sheriksiz menga, shu pul bitta o'zimniki emas, siz ham sherik bo'lasiz degan paytim, Rustam aka, men loyihaga ishonaman. Misol menga puldan ko'ra loyiha qiziqroq deganligi uchun Omadbekni сразу birga aytdim, bo'ldi, birga ishlaymiz deb Omadbek bilan ishni boshladik. Sankt-Peterburgda uzoqroq joyda yashaganligi uchun noqulay, yana bitta kvartirada, bitta xonada 5 kishi yashaganligi uchun xullas, ozgina komfortniroq bo'lish uchun Omadbekka mana shu kvartirani oldik 10000 rublga, o'zimga yaqin joyda. Kvartira mana oddiy do'stlar, daje mana ko'rsatishim mumkin. Shkaf, oyna, televizor, yotish uchun mana joy, xolodilnik. Hozir mana xolodilnikda ko'rsatmoqchiman. Nachi hech nima yo'q. Mana pustoy. Ke, do'stlar, stiralniy mashinka, kriyush mashinasi va tualet, hamom hammasi bu yerda, tashqarida. Tashqarida emas, bu kommunalniy. Kommunalniy kvartiralar deyiladi. Xullas, shu xonani 10000 rublga oldik. Minus do'stlar 10000 rubl va yana 10000 rubl biz zalogini ham berishimiz kerak edi kvartiraga, lekin pulimiz yo'q bo'lganligi uchun uyda egasi bilan kelishdik, yana oy beramiz dedik. Xullas do'stlar, mana shunaqa operator endi o'zi bemalol komfortni bir o'zi yashaydi. Yana shuni aytib o'tmoqchiman, hozir bizga yaxshi krutoy montajyor bo'lar kerak. Montajchi bo'lar do'stlar. Agar montaj qo'linglardan kelsa, bemalol mana shu Omadbek sizni nomeringizni qo'yamiz. Shu Omadbekni nomeriga telefon qilasizlar. Reklama bo'yicha ham bemalol bog'lanishlar mumkin. Montajyorlarni kutib qolamiz. Montajyorlar shoshilinglar. Bizga yaxshi montaj qiladigan bo'lar kerak. Xullas do'stlar, bizni loyihani qo'llab-quvvatlaydigan insonlar ham ko'p ekan. Ulardan bitta misol Alla Berganov, Jalol aka, Xivalik, sizga qaynoq assalomu alaykum aka. Tushuntirib o'taman. Xullas, Jaloliddin aka, sizlarni loyihalaringizni qo'llamoqchiman. Sizlar 0 dan 1 million pul ishlamoqchisizlar. Menga shu 1000 rubl uchun salom yo'llang deydi. Mana qaynoq salom aka sizdan. Mana bu eng nima desam bo'ladi, qimmat salom bo'ldi. Do'stlar, assalomu alaykum Jaloliddin aka. Rahmat aka. Agar kim yana salom yo'llamoqchi bo'lsa, bemalol mana shu nomerlarga telefon qilasizlar. Bank kartaga tashlab berasizlar, sizlarga qaynoq issiq salom yo'llaymiz. Bez problem do'stlar.
Juda ham ko'p sizlar tarafdan beriladigan savollar, yuridiki savollar, patent, emigratsiya, propiska va hokazo savollar juda ham ko'p do'stlar. Hozir o'zimizni yaqin do'stimiz Qahhor Bunyodbek Bahodirovichni oldiga boramiz. O'tirib intervyu olamiz, sizlarning savollaringizga do'stlar javob qidiramiz. Ketdik bo'lmasam. Do'stlar, xullas biz mana ofisdamiz. Sizlarni Qahhor Bunyodbek Bahodirovich bilan tanishtirmoqchiman. Yaqin do'stim Bunyodbek. Sizga shunaqangi savol. Bizda o'z yurtdoshlarimiz podpischiklar murojaat qilishyapti. Biz yapti dokumentlarimizni firmaga topshirdik. Patent qilish uchun tibbiy ko'rikdan o'tishimiz kerak. Tibbiy ko'rikdan o'tdik, bizni kasal chiqarishdi. Yana bir marta tibbiy ko'rikdan o'tish uchun yana chaqirishdi bizni. Yana biz o'zimizni oldimizdan pul to'lab tibbiy ko'rikdan o'tdik va sog'lom chiqarishdi. Itogi biz dokumentni oldik. Bu nima bu? O'zi mana shu tibbiy markazi, tibbiyot markazi firma bilan aloqa qilib bu o'rtada pul ishlashyaptimi degan savol bilan menga murojaat qilishyapti-da bir emas, bir necha yurtdoshlarimiz. Shunga o'zingiz bir to'xtalib, o'zingiz izoh berib o'tsangiz shu muammoga. Biz sizdan so'rash maqsadida keldik. Assalomu alaykum, hurmatli fuqarolar. Mana Rustam Rahmonovdan savolga qisqacha to'xtalib o'tmoqchiman. Har bitta fuqaro shu Rossiya Federatsiyasiga kelgandan keyin qonuni, Rossiya Federatsiyasi qonuni bo'yicha birinchi kelgan payt vaqtinchalik registratsiya yoki vaqtinchalik ishlash uchun patent rasmiylashtiriladi. Ular shu fuqarolar firmalarga murojaat qilishadi, chunki menga shu tezroq patentini olib berish maqsadida shu firmalarga murojaat qilishadi. Shu firmalarga to'lov qilishadi, ular keyin ularga firma shu firmada ishchilari fuqarolarga aytadi, shu tasan 20 masalan palonchi kuni yoki shu imtihonga medisinada o'tadi. Yoki palonchi kuni tibbiy ko'rikdan o'tasan deb ularga aytadi. Keyin fuqarolar borishyapti, mana aytganingizdek, mana kasal chiqishyapti, shunaqa muammolar ko'p uchrayapti. Bunday holatlarda bu firma buni qaytadan ikkinchi marta tibbiy ko'rikdan o'tkazishdi, xarajatlarni o'z bo'yniga olmaydi. Chunki birinchi to'lovda firma birinchi to'lovda bir martalik tibbiy ko'rik uchun pul oladi. Ikkinchi marta agar kasal chiqib qaytadan shu fuqaro tibbiy ko'rikdan o'tadigan bo'lsa, har fuqaroni o'z kistasidan, ya'ni o'z cho'ntagidan. Demak, fuqaro agar kasal chiqqan bo'lsa ham, o'zi firma to'lamaydi bu narsa. Firma to'lamaydi. Ko'pincha holatlarga bular shu fuqarolar firma bilan bormoqchara qiladi, "Men kasal chiqib qaytadan o'tkazib berasam, men senga ishonuvdim, pul beruvdim, men to'lamayman" degan holatlar ham uchrab turibdi. Bunday holatlarda fuqarolar ikkinchi marta tibbiy ko'rik o'tishdi. O'zini kistasidan xarajat qilib ikkinchi marta. Nima deya olasiz? Shu firmalar va mana shu tibbiy muassasalar kelishib pul ishlash maqsadida bu ishlarni qilishyaptimi? Yoki bir qanaqangidir sabab bormi odamlar kasal bo'lib chiqishiga? Endi bu fikringizga endi men nima emdirdim? Chunki bu tibbiy muassasa bilan firmalar, misol uchun, endi tibbiy muassasasida ishlayotgan bu xodimlar, misol uchun vrachlar, endi hammani insof o'ziga bersin-ku. No, men o'ylayman, ular hech qanaqa shart, hech qanaqa nima deydi, kelishuv ular o'rtasida bo'lmasa kerak. Chunki mana misol uchun patent rasmiylashtirilgan payt fuqarolar bir kun oldin spirtli ichimliklar iste'mol qiladi. Ili shu tibbiy ko'rikdan o'tayotgan bir 10 daqiqa oldin tamaki mahsulot chekib turib, shtobi kirishadi imtihonda, shunda analizlari qoniqarli chiqishi mumkin. Lekin qayta yo'llama bergandan keyin har bitta fuqaro o'z kistasidan to'lab turib, qaytadan o'z topshiradi. O'sha qaytadan sog'lom desa sog'lom, agar nosog'lom bo'lsa nosog'lom degan. Demak, bir kun oldin spirtli ichimlik ichsa yoki tamaki mahsulotlarini chaksa ham bu analizga qanaqangidir ta'sir o'tkazadi va salbiy bir nima ko'rsatadi. Ko'rsatadi. Shu o'rinda yana bir narsa aytib o'tmoqchiman. Mana patentga fuqarolar borgan payti, misol uchun kechga qoladi, kimdirda vaqti yo'q patentga, misol uchun meditsinist imtihondan o'tishgada, shunday holatlarda mana firmalar o'zi fuqarolarga aytadi, mana sen bugun kechga qolding, yana qo'shimcha to'lov qilasan, ertaga kuniga borasan deb. Yo'q, fuqarolar bunaqa to'lov yo'q, chunki sizlar boshda to'lagan, birinchi to'lagan summalaringiz ichiga kiradi hamma to'lovlaringiz. Agar fuqaro bugun kechga qoldimi, ertasi kunga shu firma bilan telefonlashib, ertasi kunga imtihonga kirish talab qilish kerak. Shuto, men bugun kechga qoldim, ertaga nechiga bo'ladi deb so'rashlaringiz kerak. Buncha yana alohida pul olish yo ko'p holatlarda mana olinyapti, lekin o'zi bunday holatlarda qonuniy emas bu narsa. Qonuniy emas, yo'q. O'zi bir marta to'lagan to'lovni ichidan emas kiradi. Tushunarli. Xullas do'stlar, Qahhor Bunyodbek Bahodirovich o'zi ham patent rasmiylashtiradi. Bemalol savollaringiz bo'lsa nomerlarni ko'ryapsizlar, teringlar do'stlar, nafaqat patent
Balkim qanaqangidir o'zingizlarda bir muammolar bordir. Maslahat so'rash maqsadida ham bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Har doim 24 soat telefon raqamlar ishlaydi, hamma savollarga javob beradi. Sizga ham katta rahmat. O'ylaymanki, maroqli suhbat bo'ldi. Yurtdoshlarimizga kerakli javoblarni bera oldik. Yana shunday fuqarolar, misol uchun bitta sizga emas, menga ham ko'p murojaat qilishyapti, mana kirdi chiqdi masalasida. Misol uchun mashinalar bilan Qozog'istonga borib kelyapti, qayergadir borib, o'sha kirib chiqib kelyapti. Misol uchun ular bu yerda dagovor qilgan payt 5000 rubl berasam, men seni olib boraman deyapti-da. Chegaraga olib borib, chegaradan olib kelganiga, yo'q, muncha emas, muncha berasan. Chunki fuqaro o'zi ancha uzoq yo'l bosib boryapti mashin bilan. Yonida pul yo'lsa ham qarz-qurs qilib, uni unaqa shartnomasi unaqa bo'lmagan bular. Lekin qana qo'shimcha to'lov undiradi. Shunday holatlarga shu hushyor bo'lishlaringizni xohlayman, nima deyman? Nima deysiz bilasizmi? Rahmonov aviakassasidan bilet oling va Tbilisiga kirdi chiqdi qilib keling, Gruziyaga. Ishonchli va arzon. Hozir ko'p fuqarolar aldanib qolyapti, mana men bu hujjat masalasida aldanib qolyapti. Misol uchun bir fuqaro dokumentni olib ketyapti, 2-3 oyga ham dokument yo'q. Misol uchun dokumentli, в общем, yo'qotib qo'yotgan holatlar ham bo'lyaptida. Baring hujjat-hujjatda bu. Shunga ehtiyot bo'linglar, hurmatli fuqarolar. Agar nima maslahat kerak bo'layotgan bo'lsa, mana nomerimizga telefon qilinglar, biz sizga maslahat beramiz. Shu o'rinda bir narsani aytib o'tib ketay. Mana biz shu fuqarolarga shu yordam qilish maqsadida, misol uchun kimga qayer yaqin bo'lsa, bizani ofisimiz Ko'pchinada, Pocht Vastanyada bor. Endi uni telefonlar orqali sizga qaysi biri ma'qul bo'lsa, hurmatli fuqarolar, Pocht Vastanyada bo'lsa, Vastanyaga telefon qilasizlar, Ko'pchinada bo'lsa, murojaat qilasizlar, biz o'zimiz sizlarga yordam berishdan o'zimiz baxtiyor, xursand bo'lamiz. Rahmat sizga. Sizga ham katta rahmat. Sog' bo'ling. Do'stlar, hamma savollarni berdim sizlar uchun.